davriy sistema va davriy qonun 62 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 63 test ruscha to'plam bo'yicha qo'rg'oshin 210 yuz o'n berilgan qo'rg'oshinni demak davriy sistemaga qarab tartib raqamini ko'rib olamiz 82 element qo'rg'oshin demak x kta proton bilan ta'sirlash natijasida tallini hosil qilyapti talini 205 yuz besh berilgan va davriy sistemaga qarab tartib raqamini ko'rib olamiz 81 tartib raqami 81 birinchi element demak va alfa zarracha hosil bo'lyapti ikkiyu to'rt ida -no bu ham noma'lum demak yadro reaksiyalarida reaksiya mana o'ng tomonda strelkadan chap tomonda va o'ng tomondagi massalar o'zaro teng bo'lishi kerak zaryadlar teng bo'lishi kerak yoki protonlar yoki zaryadlar demak teng bo'lishi kerak agar massadan protonni ayirsak nima qoladi neytron Bu ikkalasi teng bo'lsa agar neytronlar ham teng bo'lishi kerak mana shu uchta narsa teng bo'lishi kerak to'g'rimi Xo'p. qo'rg'oshinni protonlari sonini topsam bo'ladi 210 dan ayiradigan bo'lsam 82 ni demak chiqadi 128 ta neytroni bor ha bu neytron neytronlarni topish uchun massasidan mana nimani ayirdim protonini nisbiy massadan protonni ayirsam neytron kelib chiqadi xuddi shunday qilib demak talini ham topa olaman nima mantiq bu yerda protonni topishimdan chunki qarang mana bu proton bo'ladigan bo'lsa agar protonni neytronni topib ko'raylik massasi bir zaryadi bir bir minus bir nima qoladi bunda nol bunda neytron yo'q degani demak qo'rg'oshindagi neytronlar soni umumiy mana bu ikkalasidagi neytronlarga teng bo'lishi kerak tali va alfa zarrachadagi alfa zarrachada neytron to'rtdan ikkini ayiradigan bo'lsam agar ikkita neytron bor alfa zarrachada tallida agar uh, 205 dan ayirsam 81 ni tallidagi neytronlar 124 chiqadi endi qarang qo'rg'oshinda 128 ta neytron bor u teng bo'lish kerak Tallida 124 ta neytron bor va alfa zarrachada 2 ta neytron bor har birtasida mana va y ta alfa zarracha demak 2 y ga teng bo'lish kerak bu yoqqa ayirish bo'lsa, agar 124 yuz ayiradigan bo'lsam xo'p, 128 dan 124 sakkizdan ayirsam 4 qoladi 2 y va bu yerda chiqadi y barobar ga tengligi demak mana bu alfa zarrachani yonidagi son 2 bo'lishi kerak bu yerdan massasini topsam bo'ladi ko'paytirsam 8 205 ga e qo'shsam umumiy massa 213 bo'ladi bu tomonda on bu tomonda on umumiy massa 213 bo'lishi uchun bo'lishi uchun mana bu yerdagi son 3 bo'lishi kerak demak uch kara bir bir uch va uchga qo'shsam ikki yuz o'nni mana bu yerda ham ikki yuz o'n uch umumiy masala teng bo'ladi masala teng bo'ladi ho'p endi zaryadlarni tekshirib ko'ramiz tengmi uchga ko'paytirsam birni uch sakson besh to'rt to'rtga sakson birni qo'shsam sakson besh demak zaryadlar ham teng neytronlar teng bo'ldi mana bir yuz yigirma sakkizta bu tomondan bir yuz yigirma sakkizta massalar teng va zaryadlar ham teng hosil bo'lgan alfa zarrachalarni sonini hisoblang deb aytayapti. alfa zarracha 2 molekula hosil bo'ladi 210 yuz o'n qo'rg'oshindan demak mana bu yerga tenglamacha tuzaman 210 yuz o'n gramm qo'rg'oshindan ikki mol alfa zarracha hosil bo'ladi 2 mol mana tenglama bo'yicha 210 yuz o'n grammdan bizaga bir yuz berilgan alfa zarrachada ya'ni 210 ning yarmi demak bundan ikki molni yarmi bir mol alfa zarracha hosil bo'lishi kerak bir mol alfa zarracha bir mol xohlagan biron bir moddada oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchta zarracha bor demak bir mol alfa zarracha hosil bo'lsa oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchta degani agar bir moldan boshqacha mol, mol hosil bo'lganda masalan ikki yoki uch oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga ko'paytirib qo'yardik masalan ikki mol hosil bo'lsa o'n ikkiyu nol to'rt o'n darajasi yigirma uch bo'lardi uch mol hosil bo'lsa o'n sakkizu nol olti o'n darajasi yigirma uch bir mol hosil bo'lgani uchun oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch d javobni olishimiz kerak